shu kashlogimiz zaryadkasi hech ham to'lmayapti deng. Xuddi shu bloger qizimizni uylari sotilayotgan ekan. Xullas, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan uychi bolalar. Mana masjid bo'lyapti. Va mana dom. 2 xonali uy Qoraqamish Olimpiada orientir bo'lyapti. Olmazor tumani uy egasining tomonidan berilayotgan e'lon bo'lyapti. Uyimiz 5 qavatli uyi, 4-qavati kirib yashashga tayyor 54 kvadrat metr. Barcha jihozlari o'zini joyida qolyapti. Uyimizning narxi $67,000. Ozgina kelishtirib beraman deyaptilar. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Uyimizda asarti market bor va domni o'zining parkovkasi bor. Biz kirib olgan bo'lsa bu koridorimizni, uyimiz 100% tepli polda. Tak. Juda ham fayzli va shinam uy ekan. Bu yerda mana bolalar yotoqxonasi, uyimizda 99% jihozlari qolyapti. Bitta mana begovoy darojga chiqib ketyapti. Sanuzel ko'rishimiz mumkin. Patologiyaga kafil qilingan. Holati yaxshi. Va kuxniyaga kiramiz. Kuxniyada ham barcha jihozlari o'zining joyida qoladi. Kuxniy mebel, xolodilnik, konditsioner va stol stullari. Kattalar yotoqxonasiga kiramiz. Bu yerda ham barcha jihozlari o'zining joyida qolyapti. Mebellari bormi, boshqasi bormi va bu yerda mana balkoni bor. Bemalol chiqib shamol aylanishi yaxshi. Bu qizimiz o'zlari bloger ekanlar. Medina. Nimasi bo'ladi? Narxiga yaxshi. Narxi $67,000 bo'lyapti. Ozgina sunnatiga o't beramiz deyishyapti. Pul zarar bo'lganligi uchun o'zi bu territoriyada 70 mingdan kam emas 2 xonali uylar. Xullas bizlarni kuzatinglar. Sizlar bilan uychi bolalar bundan ham yaxshi uylarni ko'ramiz desanglar, like va podpiska tashlab bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan uychi bolalar.